Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Mana bugun Beruniy Office Centerda Ro'zimboy ota 74 yoshda tug'ilib ekan. Oila a'zolarining nomidan, farzandlarining nomidan, barchasining nomidan, do'stlarining nomidan, qolaversa hamma yaqin qarindoshlarning nomidan tabriklab kelib, 100 yoshlarga to'lsinlar. Hojatobonda kelib tabriklab o'tirish sizga nomusga nasib qilsinlar. Bir layklarni bosib, kommentariyalarda o'z fikr mulohazangizni yozib qoldiringlar. Qani, otamizni tabrik so'zlari eshitamiz. Міне, бүгін Мустақиллық махалласы, қуанышты күн. Мустақиллық махалласының бір фаал нуранилардан Розым бүгін 74 жасына, 75-ке қарады, қарсылып жатыр. Розымны hamma sinfdoshlari, yor do'stlari, xudolari, shu elatimiz bilan mahallamiz, rayonimizdagi nuroniylarning atidan qutlug' ayyomi bilan tabriklayman. Bu Ro'zim mahallamizda faol, o'zining mana kaxuda to'y ma'rakalarga Assalomu alaykum. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, Beruniy Varis YouTube kanali tabriklar doirasida tabriklaymiz. Ava. Qani, Abdulla aka, endi bir she'r bilan bir Qara, ne ketdi? Tarix uchun, tarix uchun. Tarixiy. Assalomu alaykum. Qara. Alloh aytsin. Ro'zimboy, mana bugun tavallud ayyomi ekan, tug'ilgan kuning ekan, shu tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Rahmat. Qutlu bo'lsin tug'ilgan kuning. Uzoq umr yashagaysan, uzoq umr yashab bergay Xudoyim. Bola chaqangning elida omon sog' salomat yurgaysan Xudoyim. Qo'shqaning bilan qo'sha qaragaysan. Bog'alaringga yo'l ko'rsatib, shu bog'alardan ortiq cholug'lardan to'ylarini, yaxshi kunlarni ko'rib yurgaysan. Xudoyim, 100 yoshga chiqqaningdan shu jamoa bilan tabriklab o'tirgan Xudoyim. Uzoq umr yashab. Hamma do'stlarga yaxshi tilak tilayman. Sog' salomat yurgaysizlar. Yurtimiz tinch bo'lg'ay, yil obod bo'lg'ay, dunyoga mashhur mamlakat bo'lib ketgan O'zbekiston juda. Tamom. Kulib o'ynab yashab hammaga nasib etsin. Yurtim bir ajoyib yurt O'zbekiston. Pishirchilik, butun dunyoga mashhur mevalar bizda pishadi. Dunyoga mashhur yemishlar bizda, qovun deganlar, tarvuz deganlar, oshqovoq, har turli mevalar bizda. Quyosh, shunday bir serquyosh o'lka. Shu o'lkamiz, mamlakatimiz ham zo'r bo'lg'ay Xudoyim. Hammaga sog'lik, salomatlik tilayman. Jo'ra zavol ko'rma, hech qachon zavol bilmas shu yoshing bilan muzaffar bo'l, g'olib bo'l, o'ktam, do'sting, yoring, bolalaring bilan asrlarning silsilasida boqiy turg'ay kashonangiz, mana shunday yaxshi zamonda yorug' bo'lg'ay peshonangiz. Rahmat. Nimaga? Yana 100ga chiqadi, 120 chiqadi. Mana Abdulloh aytganday. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. 100 chiqib, buyog'i yaxshi yuraver. Bo'ldi. Mana qarang, mana endi bir yaxshi olib o'tiribdi. Mana aka, dardimizni sog' salomat yurishini istaymiz. Mana Abdulloh aytganday hammasi bir ro'yobga chiqaversin. Tamom. Rahmat. Mana tug'ilgan kuning qutlu bo'lsin. Rahmat. Mana oğullarım Shavkat sening adresing yaxshi gapiryapti. Mana 70 yil bir ulg'aygan yoshqa Abdullah, 70 yoshga. Hava 70. 70dan o'tib 80ga qadam bosib ketgan bu. Ava 74, 74 yosh. 74ni to'ldirdi bugun. 73ga qadam bosib. Ay, 70 qoldimi? 90 qadam chiqib. Yani Shu qazada inshaalloh 100 yoshida inshaalloh turaverik. Shu dasturxonlar bular qo'nishlardan ochilsin. Endi sening vazifang qizlarning, bolalaring barini uylantirib chiqarib bo'lding ғой. Endi aqllardan to'ying ko'ring. Rahmat. Rahmat. Shu mana yog'i Abdullahning aytdi, shu jamoamiz bilan endi shu aqtig'ini uylantirganda, chiqarganda borib komplekt turib, ha? Ha. Rahmat. Tabriklab o'tiraverik. Hamma yani gidi Abdullah'day Kulib o'ynab, hadi. Yuzingdan tabassum yine Arimasin. arimasin. Ha. Labingdan kulgu. Ava. Ha. Manglaying yani hamma shu dim oqboq emasda, normalroq bo'lib. Şimdi pekmez koyduk mu? Ya buna ıssıda karayıp ketadi shu. Ava. Avvaldan da bir iki şey öğrenip koy sen. Bo'ldi, yaxshi. Dur. Yaxshi, yana bir marta qutlu bo'lsin. Bo'ldi, rahmat. Kampirlar Rahmat. Guliston bilan yaxshi yashab, shu. Hayottың qizig'i bo'lavergaysan. Rahmat. Barakalla. Молодец. Haqiqatdan da bu 70 yosh abdullaga hozirgi vaqtda 70 yosh oldu mu? 74. O'rtacha yosh 75 mi? Shunga ko'tarilibdi уже. Bak yaxshi. Buni olib, buni olib, shuning uchun. Qani, al. Ey. Ablan bu tuz ne? Şiraz. Shiraz. Abla bir encir yedi. Bu tuz. Şiraz. Qanday zamonda yashayapmiz. Aha. Xalqimizning, ota bobolarimizning boshidan qanday kunlar o'tgan. Hozir Ha. qanday zo'r zamonda yashayapmiz. Ha, bunu. Shu ota bobomizning o'tgan davrlaridan ham bir shoirning bag'ishlab yozgan she'rini aytib yuboring. Ha, Bosh ustimdan o'tdi ko'p zamon, o'tdi islom, o'tdi zardushti, har uchragan nokasu nodon, ana xalqim yag'andan tutdi. Молодец. Seni Chingiz g'azabga to'lib yo'qotmoqchi bo'ldi dunyodan. Ha. Jaloliddin Samani bo'lib sakrab o'tding Amu daryodan. Taleyimda bor ekan yashash, goh qon yutdim, gohida sharob. Ha. Kimlar seni qilib xomtalash, kimlar seni etmadi xarob. Chora istab jang maydonidan samolarga uchdi unlaring, shahidlarning qirmizi qonidan alvon bo'ldi qora tunlaring. Mayli yurtim kezsang ham dunyo, fazolarga qo'ysang ham qadam, o'zligingni unutma aslo. Unutma hech onajon o'lkam. Bir o'g'lim deb men ham bu zamon o'tmishingni qildim tomosha, iqbolingni ko'roldim ayon. Bu bepoyon kengliklar osha. Vay. Iqboli hur cho'x shanim meni. Rahmat. Молодец. Abla. Молодец. Ana bu yerda avllar qo'yib to'yxonada. O'zbek qani. Sirtqida chiqib turdi. Mandırma? Bu yerda deb to'yib o'tirmagan. O'zini she'rga baqirib. Qani, qani, qani. Yo'q, qani. Xudoning bergan yerdan chechem bilan birga ko'rib, bolalar, aqtiq, chovliq, yovuqlarni qizig'ini ko'rish nasib etsin. Eski yaxshi kunlar to'ylarga yayilsin. Mana aytyapsiz, bolalar neydi eslab turyapti. Shu uydagi, tuzdagi, ha, sirtdan bor emasmi? Sirtdan boshqa. Ha, shularga ham rahmat. Mana shu otaning qadrini bir netib, bir nishonlab tavallud topgan kunini shu hammamiz ham kollektivimiz nomidan tabriklaymiz. Rahmat. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin, quvonib yuraverin, soqollarni qo'yib, neni qo'yib, Soqol bu 80, 90, 100 deganlar hech bo'lmay ketsin sizga. Baraka. Barakalla. Ova. Abla. Bizim bilgan tarix va yaxshi ko'rgan og'am va akamlar, brat. Zo'r. Ko'p Yaxshi inson. Ko'p xonadonlar borib, o'zim akam men borgan vaqtda men hayron qoldim burun. He. Endi hozir aslida-ku, dasturxonda hamma narsa tayin turadi. Oh. Borlig'ini yovib qo'yadi, deb ochaveradi, qaysidan qo'yinchi O'zim shunday, bilasizmi? Zo'r. Ava, hamma men hayron qoldim. Hamma narsa turadi, topib. Men mehmon kelib ketdimi ekan deb o'ylayman deb borganda, ha, mendan bir birov kelib ketdi. Yo'q, hamma o'xshayib turadi ekan. Tayin birni. Shunday odam bo'ladi. Молодец. Yaxshi Mana inson. shunday dasturxon ochiq odam Ro'zim ekan. Shu checham bilan birga xortalashib, mana bolalarning, aqtiqlarning, ya nevaralarning, keyingi undan ham keyin bo'ladiganlarning barining nesi qiziqlarini ko'rib bir quvonib, mana birga mana aytib tursa, kollektiv deb bunaqa yoshlar bilan deb o'tirishib, shu quvonchimizga yana sherik bo'lib yana boraverdik. Aytganingiz. 99ga chiqqan vaqtda bir 100ga da kelib qolibsiz g'oy. Tabriklayman, tug'ilgan tug'ilgan kunlaringiz yuzlarga kirib, Rahmat. har yil shu o'tirmoq nasib etsin, shu tug'ilgan o'tirmoq. Ova. Hammaning otidan tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'l. O'zi bo'lmasa, hamisha shu o'tiraveramiz. Amin. Ha? Ha, rahmat. Vay vay. Biz Voy, voy. Bizning bu go'zal yillardan esar gayhun shamollari. She'rdan zo'r yozgan, aytgan ham zo'r aytgan. So'z to'g'ri. Yetimni titratib beradi. Ha. Bulbullar ishqimda yana O'zbekiston shoni diyar. Bulbullar ishqimda yana Ama boshning qanal bahor esargayhun shamollari. Ama boshning qanal bahor esargayhun shamollari. Voy, voy, voy. Ömür qishdan manzil uzoq, Yillarimizdan yetar yiroq. Ömür qishdan manzil uzoq, Yillarimizdan yetar yiroq. Mangu qo'shiq kabi gullab esar jayhun shamollari. Mangu qo'shiq kabi gullab esar jayhun shamollari.